O'zbekiston 2030 strategiyasining 3-suvar yo'nalishida suv resurslarini tejash va atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha vazifalar belgilab berilgan bo'lib, 62-maqsadda suvdan oqilona foydalanish madaniyati va suv ishlatish samaradorligini oshirishga alohida urg'u berilgan. Prezidentimizning tegishli qarorida esa qator imtiyoz va preferensiyalar berilishi ko'zda tutilgan. Hozirgi tahliliy lavha shu haqda. Qishloq xo'jaligida suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirishga qaratilgan takliflar taqdimoti bilan tanishish jarayonida tuman irrigatsiya bo'limlari va maxsus xizmatlar negizida suv yetkazib berish xizmatlari davlat muassasalari tashkil etilishi alohida ta'kidlandi. Ular ekskavator va maxsus texnikalar bilan ta'minlanadi. Bu bilan sug'orish tarmoqlariga xizmat ko'rsatish ishlarini 2 barobarga arzonlashtirilishi ko'zda tutilgan. Joriy yildan boshlab esa 1 m³ suv uchun soliq 100 so'm etib belgilandi. Endilikda ko'pchilikning ongida o'rnashib qolgan suv tekin degan tushuncha barham topadi. Suv tejovchi tizim joriy qilingan har 1 gektar uchun esa 8 million so'm miqdorida subsidiya beriladi. Shu paytgacha bu mablag'ning 50% texnologiya o'rnatilgan yilda, qolgani kelgusi yil uchun ishlatilishiga qarab to'lanar edi. Endilikda bu borada qulaylik yaratilib, barcha subsidiya mablag'larini o'sha yilning o'zida to'lab berish tartibi belgilandi. To'raqo'rg'on tumanidagi Baxtiyor Nemajon Shavkatjon fermer xo'jaligi misolida ko'radigan bo'lsak, tomchilatib sug'orish usulining joriy etilishi provardida daromad larning oshishiga omil bo'ldi. Hozirgacha 240 gektar maydonning 80%ida innovatsiya joriy etilgan bo'lib, suv resurslarini tejash imkoniyati yanada kengaydi. Tomchi sug'orishni belgilab, mana hovuzlarimizga tomchi sug'orish qildik. Bu yilga yana bir 20 gektarimizni tomchi sug'orish qilamiz. Mana yana yangi qarorlarda foiz kredit foizlari juda ham bir o'zgartirib olib, 10%dan kredit foizlar berilyapti. Subsidiyani ham 2ga bo'lib beriladi. Bitta qo'li beriladigan bo'ldi. 2 yil muddatli muddatidan beriladigan bo'ldi. Garov ta'minot shartmas bo'ldi. Juda ham bir yaxshi. To'rg'on tumanimizda hali bizni ko'rib, yaxshi samarasi ko'rib, yana mana 4 ta fermerimiz tomchi sug'orish qilishyapti. Suvni tejaydigan sug'orish texnologiyalarini joriy etish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarga suvkredit.uz platformasi orqali 5 yil muddatga shundan 2 yillik imtiyozli davr bilan yillik 14% stavkada kreditlar ajratiladi. Namangan tumanidagi Tepaqo'rg'on Marjon Guli fermer xo'jaligida 3 km uzunlikdagi ichki ariqlarda betonlash ishlari davom ettirilmoqda. Hozirgacha 1000 metr masofadagi ariq betonlandi. Maqsad suv isrofgarchiliklarini oldini olishdir. Bu bilan fermer ham mablag'dan ham suvdan tejaydi. Har bir tomchi suvni isrof qilmasdan ishlatish, suv yo'qotishlarini oldini olish bo'yicha ichki ariqlarni betonlamoqdamiz. Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan suv resurslarini iqtisod qilib samarali ishlatish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Suv yo'qotishlarini oldini olish uchun ichki ariqlarni 100% betonlab yakuniga yetkazamiz. O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan maqsadlarni amalga oshirish doirasida Namangan viloyatida 2024 yilda 14 ta suv inshooti hamda 184 km uzunlikdagi suv tarmoqlari qurilib, rekonstruksiya qilinadi. Suv tejaydigan texnologiyalar bilan qamrab olingan yerlarning umumiy maydoni 7600 gektarga oshirilib, tomchilatib sug'orish texnologiyasi bilan qamrab olingan yerlar 5400 gektarga yetkaziladi.